Hello, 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 my lovely friends on the internet. Mana bugun yana hikoya tarjima qilishni davom ettiramiz. Xo'p, hikoyamiz o'sha, hali ham oxiriga yetmadik, yarmidan o'tib qolganmiz. Doimgidek ikkita page, ya'ni ikkita sahifa tarjima qilaman. Xo'p, avval kelgan joyimizni bir eslab olaylik. They get to the Odeon Cinema, Leicester Square at 7:15. In Palace Magazine, it says the film starts at 7:30. Xo'p, demak, ular 7:15'te Leicester maydonidagi Odeon kinoteatriga yetib kelishdi. In Palace Magazine, it says, Palace Magazine'da, Palace jurnalida aytadiki, Palace jurnali aytyapti, the film starts at 7:30. Kino 7:30'da boshlaydi. Xo'p, agar siz avvalgi qismni ko'rmagan bo'lsangiz, ekraningizni yuqori o'ng tarafida chiqqan yozuvga bitta bosib, avvalgi qismni ko'rishingiz mumkin. Xo'p, qani bo'lmasam, davom ettiramiz. Men o'qib chiqaman ikkita pejini, diqqat bilan tinglang va keyin birgalikda har bitta gapni va so'zlarni alohida-alohida tarjimasiga e'tibor berib ketamiz. There are hundreds of people outside the cinema. Everyone is waiting to see the Queen. Her car arrives at 7:25. Okay, says Billy. Are you ready? Rock smiles and says, yes. The car stops. The Queen gets out. Everyone starts to move. Now, says Billy, but suddenly Rox cannot see anything. She puts the camera above her head. Click, but she only gets a picture of Billy's right ear. Now, it is Friday afternoon. Billy and Rox are outside a new hospital in London. Billy is carrying lots of red roses. At 2:30, he's going to give them to the Queen. At that moment, Rox is going to take a photo. Just before 2 o'clock, the hospital doors open. What's happening? Says Billy. Someone comes out. It's a tall man with gray hair. Good afternoon, ladies and gentlemen, he says. Okay, mana bugungi tarjimamiz mana shu joygacha. Xo'p, qani endi birgalikda har bitta gapni tarjima qilib ketamiz. There are hundreds of people outside the cinema. There are hundreds of people. Hundreds of yuzlab, hundred yuz degani hundreds of people. Odamlarning yuztasi desangiz ham bo'ladi, lekin yuzlab odamlar. Mana shu o'zbek tiliga to'g'ri keladi. Hundreds of people. Yuzlab odamlar. People, odam, odamlar. Outside, tashqarida. Cinema kinoteatr. There are hundreds of people outside the cinema. Demak, outside the cinema, kinoteatr tashqarisida yuzlab odamlar bor. Everyone is waiting to see the Queen. Everyone, hamma, wait kutmoq degani. Everyone is waiting, hamma kutyapti. To see ko'rmoq, to see ko'rishni, the queen. Queen qirolichani. Qirolichani ko'rishni hamma kutyapti. Her car arrives at 7:25. Her uning car mashina, uning mashinasi arrive yetib kelmoq degani, arrives yetib keldi at da 7:25, 7:25 soat bilan, at keladi vaqt bilan.
Demek onun maşinası, her car, onun maşinası arrive, yetip geldi at 7:25. Yetti 25'te. Okay, says Billy. Yaxşı, says Billy. Billy ayet yaptı. Billy dedi. Are you ready? Are you ready? Ready degeni, tayyor degeni. Are you ready? Tayyor musan? Degeni. Are you ready? Tayyor musan? Rock smiles and says yes. Rock smiles, smile jilmaymoq and va says dedi. Yes, ha. Rocks jilmaydi va dedi ha. Demek ha dedi. The car stops. Car maşina stop toxtamoq. The car stops. Maşina toxtadı. The queen gets out. The queen gets out. Kraliçe, queen kraliçe get out degani get out tashqariga chiqmoq. Get out biror joydan yoki biror nima ichidan tashqariga chiqish get out bo'ladi. The queen gets out. Kraliçe chiqdi, ya'ni mashina ichidan. The car stops, mashina to'xtadi. The queen gets out. Kraliçe tashqariga chiqdi. Everyone starts to move. Everyone, hamma start degani boshlamoq, move harakatlanmoq. Everyone starts to move. Hamma harakatlanishni boshladi. Hamma harakatlanishni boshladi. Everyone starts to move. Now, hozir, says Billy. Billy dedi. But suddenly rocks cannot see anything. Lekin to'satdan rocks qana lekin but lekin suddenly to'satdan cannot qilolmaslik see ko'rmoq anything har narsa degani lekin inkor gapda kelganda hech narsaga aylanib ketadi. Xo'p. Ammo to'satdan rocks hech nima ko'rmay qoldi. Hech nima ko'ra olmay qoldi. Rocks cannot see anything. Hech nima ko'ra olmay qoldi. She puts the camera above her head. She u put qo'ymoq kamera above degani above yuqorida, yuqorisida, yuqoriga. Above her head. Head bosh degani her uning. She puts u qo'ydi the camera kamerani above yuqorisiga her head boshining uning boshining. Demak, u boshini yuqorisiga kamerani qo'ydi. Click. Demak, kamerani anaqasi kamerani chiqib ketib bosganda demak click bo'ladi. Click degani o'zi click bu o'zi so'z. Click bosmoq degani click. Endi bu yerda click deb o'sha kamerani chiqib ketib chiqqan ovozini nazarda tutyapti. Click. Kameraning ovozi click bo'lyapti. But she only gets a picture of Billy's right ear. But ammo she only gets a picture of Billy's right ear. Hop. Ammo u she u only faqat get a picture avval ham o'tgan videoda tarjima qildik. Get a picture rasmga olmoq. Get a picture of Billy's of Billy's right ear. Right o'ng taraf ear quloq degani. Demak, lekin u faqatgina Billy'ning o'ng qulog'ini rasmini oldi. Okay, davom etamiz. Now it is Friday afternoon. Now it is Friday afternoon. Now hozir Friday juma, juma kuni Friday, afternoon kunduz payti. Demak, hozir juma kuni kunduz vaqti yoki tushlikdan keyingi vaqt, tushlik vaqti. Ha, tushlikdan keyingi vaqt. Billy and Rocks
are outside a new hospital in London. Billy and Rox, Billy ve Rox, outside, taşkarada, a new hospital, new, yangi hospital, hospital şifahana in London. In içide, London'da, London içide. Demek, Billy ve Rox, London'dagi şifahana, yangi şifahana taşkarısıda, outside a new hospital in London. Tashqarisidagi, demak, Londondagi yangi shifoxona tashqarisida. Kim? Billy bilan Rox. Billy is carrying lots of red roses. Billy hop carry. Carry ushlab kod olib yurmoq. Carry o'zi olib yurmoq. Carry carry tashimoq ma'nosi ham bor carry. Carry bu yerda o'sha o'zi bilan olib yurib, olib yurmoq bo'ldi. Ma'nosida kelyapti carry. Lots of red. Lots of red. Lots of degani a lot of, ko'p. Many, lots of, a lot of ma'nosi o'xshash uchovsini. Lots of ko'p degani red roses. Red qizil, rose atirgul. Demak, Billy ko'pgina qizil atirgullar o'zi bilan olib yuribdi, ya'ni o'zi bilan ushlab olgan hozir. Qo'lida ushlab turibdi. Queenga bermoqchi. At 2:30, he's going to give them to the queen. At 2:30, 2:30, he is going to, mana kelasi zamonga ishlatiladigan struktura, is going to give, bermoq, them, ularni, to the queen, to the queen. To get degani queen qirolicha. Xo'p. 2:30 da at 2:30 2:30 da he's going to give u bermoqchi them ularni to the queen qirolichaga. Demak, atirgullarni qirolichaga 2:30 da bermoqchi. At that moment Rox is going to take a photo. Rox is going to take a photo. At that moment degani o'sha vaqtda, o'sha momentda Rox is going to take a photo. Ya'ni is going to kelasi zamon strukturasi take a photo rasmga olmoq. Aha, rasmga olmoqchi, rasmga oladi. Demak, o'sha vaqtda Rox rasmga oladi. Ya'ni Billy qizil atirgullarni qirolichiga berayotgan paytda rasmga oladi demoqchi. Billy'ni rasmini oladi. Just before 2 o'clock, the hospital doors open. Just before 2 o'clock degani soat 2dan ozgina oldin, soat 2 bo'lishdan ozgina oldin, just before. Shundoq 2 bo'lishdan oldin shifoxona door, eshik open. Ochmoq. Demak, 2 bo'lish, shundoq 2 bo'lishidan biroz oldin, ozgina oldin, shifoxona eshigi ochildi. What's happening? What's happening degani nima sodir bo'lyapti? What nima degani? Happen sodir bo'lmoq. What's happening? Nima sodir bo'lyapti yoki nima bo'lyapti? Says Billy. Billy dedi. Someone comes out. Someone kimdir? Come out degani tashqariga chiqib kelmoq degani come kelmoq, out tashqari. Someone comes out. Kimdir tashqariga chiqib keldi. It is a tall man with gray hair. It is a tall man with gray hair. U tall, baland, man, odam, erkak kishi, with degani baland degani gray, kulrang, hair soch. Demak, u baland bo'ylik odam, kulrang sochli
Balan boylu odam edi. Kul rang with grey hair in the with blan with degani blan bo'ladi, lekin with grey hair a tall man with grey hair bo'lganda, bu demak siz tarjima qilishingiz mumkin. Kul rang sochli, baland boyli odam edi. U baland boyli odam edi. Good afternoon, ladies and gentlemen, he says. Good afternoon, hayrli kun, ladies xonimlar, and va gentlemen janoblar. Demak xonimlar va janoblar. He says. U dedi. Mana do'stlar, mana ikkita page'ni bugungi video uchun tarjima qildik. Xo'p, agar video darsingizga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Agar yoqmagan bo'lsa, har doimgidek dislike bossangiz ham bo'ladi. Xo'p. Agar siz kanalga qo'shilmagan bo'lsangiz, kanalga qo'shilishni ham albatta yodingizdan chiqarmang. Keyingi video darsliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling.